Kutganmiding to'g'risini ayt, joningga jon berishlarimni. Ishonmasang oynadan qara, oppoq otda kelishlarimni. Qo'llarimda qaynoq yuragim san tomonga tipirlamoqda. Qo'shnilardan uyalma jonim, sevarkan deb pichirlamoqda. Qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Sanga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Ey qirolicham ko'chaga chiq, qirollarning qiroli keldi. Sanga berib shirin va'dalar, seni olib ketgani keldim. Gaplayveraymi? Mana bugun ukamiz uylanayotgan ekan, qo'shgani mana. Baxtli bo'lsin. Kelinini ham oyog'i tushib bo'lsin. Qayna qaynotasi tamomdan ochiq xizmat qiladigan kelin bo'lsin. Xalqimiz tinch bo'lsin, to'yimiz ko'p bo'lsin. Sen tushirib yurgin, men pishirib yurayin, doim to'ylar. Sog' bo'l, nevaram baxtli bo'lsin. Nima? Shayir, shayir, shayir. To'y haqdir, to'g'ri. Men boshlamdim. U nevaram. Nevaram. Boshlardik avvali so'zni. Ko'ngilni jo'r etdik ko'ngil bazmiga. Aziz do'stlar, sizlarni chorlaymiz bugun Otabek va Kamilaning nikoh to'ylariga. Ana endi aziz mehmonlarimiz joylaringizdan turib guldiroz qarsaklar ostida kechamiz shahzodasi va malikalarini yor-yor taronalari ustida kutib olamiz. Marhamat san'atkorlarimiz. Har kimning ham sochlariga oq tushsin. To'ylarda yelkasiga tog' tushsin. Bu kunlarni ko'rmoqlikni Xudoyim har bir yaxshi bandasiga nasib etsin. To'ylar muborak bo'lsin. Qani? Ha! Yor keldi, keldi, keldi. Boya go'zal keldi. Farishtali, farishtali, osmondagi oy keldi. Ko'rgan ahdir vafodor keldi. O'zga uyga kerak emas, iborli bir qiz keldi. Azizlar, xush keldingiz bu to'yga. Do'stlarni chaqirgan devor qo'liga. Nozlilardan ham shirindir tilaklar bugun. Shuncha yillar kutilgan baxtlar gavharga. Yor yor keldi, keldi, keldi. Boya qadamli go'zal keldi. Farishtali, farishtali, osmondagi oy keldi. Arasida ko'rgan ahdga vafodor keldi. O'zga uyga kerak emas, iboli bir qiz keldi. Rahmat, sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Mana aziz mehmonlar, kelin kuyovlarimiz ham davramizga yetib kelishdi. Endi urf-odatimizga ko'ra kelin salomimizni boshlaymiz. O'rtaga gul tashlaylik, ko'ngillarni xushlaylik. Kelinchak tayyor bo'lganda kelin salomi boshlaymiz. Hatlab ostoningizni baxtapay deb kelinchak, yo'lingizga poyandoz bo'lay deb kelinchak, xizmatingizda doim turay deb kelinchak, barchangizga ta'zimdan salom yo'llar kelinchak. Avval boshla bismillah, yaratganga taolo. Kelin salom, assalom, payg'ambarlarga bir salom. Mana hurmatli kelin kuyovlar, hozirgi kelin salomimiz sizlarni Turkmaniston shahrimizda video kamera orqali tomosha qilib, sizlarning baxtlaringizga baxt toptirgan ota-onalarimizga yo'llab qo'yamiz. Darvozani keng ochgan, dunyo molini sochgan, hay hay elatib to'y bergan, mamaylatib qo'y so'ygan. Assalom, kelin salom, qaynotasiga ikki salom. O'g'il tug'ib qo'ying eringan, to'y qildim deb kelgan. Kelin salom, assalom, qaynonangizga ham bir salom. Yaxshisini oshirgan, yomonini tashirgan. Assalom, kelin salom, amma xalalarga ikki salom. Mehmon kelsa xush degan, mehmonxona bo'sh degan. Kelin salom, assalom, xalajonlarga ham bir salom. Belini mahkam bog'lagan, xizmat borin bitirgan. Assalom, kelin salom, qaynonalarga ikki salom. 3 kun oldin kelganlar, kostyum burib kelganlar. Kelin salom, assalom, tog'a jonlarga ham bir salom. Qizil gulning gulchasi, otasining erkasi. Assalom, kelin salom, qaysingilarga, qaynonalarga salom. Bozorni bozor yugurgan, kelinga sarbo qidirgan. Kelin salom, assalom, bekajonlaringizga ham egilib bir salom. Sochini qiyshiq taragan, Mana shu yerda kuyovto'raning oshlari bormi? Oshlari sizlar uchun kelin salomimiz. 3 kun oldin kelishgan, kasbim shimlarni kiyishgan, to'yda xizmat qilishgan kuyovlarga kelin salom boraymiz. TikTok'da jonli boshlatgan yigitlar kirsa lafotga. Kelin salom, assalom, dugonajonlaringizga ham bir salom. Assalom bo'lsin, do'stlar. Ko'rmanalar muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Mana endi hurmatli kelinboshamiz, kuyovto'ramizga qarab turib olasiz. Yigitlarning sardori, kelinboshi xaridori. Kelin salom, assalom. Kuyovto'ramiz otabekdan egilib, egilib 3 salom. Baxtli bo'lgaysizlar. To'ylar muborak bo'lsin. Mana endi kuyovto'ramiz otabekjon, sizga ruxsat beramiz. Kelinoyimizning oydek jamolini ochib qo'yasiz. Azizlar, guldir asqar bilan kelinimizning oydek yuzini. Kelinoyimiz oy ekan, güzel ekan, oy ekan, kelinoyimiz kuyovto'ramiz otabekjon oy ekan. Kuyovto'ramdan kelsin aka ukalari, og'aylar va amma xala qo'yalari. Kelinning salomini qabul qilingizlar. Bu xonadonga doimo tera kelingizlar. Ana endi hurmatli mehmonlarimiz davrani kengroq olasizlar. Hurmatli kelin-kuyovlarimiz, kechamizning juftlari, sizlarni keng davramizga baxt valsiga taklif qilib qolamiz. Chalsin boshqa sozingni, boshqa yigit shazaman jon kuylasin. Davrani kengroq oling, kelin-kuyov baxt soziga valsga o'ynasin. Sevganim, bir umrga sevganim, yagonamsan sen menim, baxtlisan ay. Ey ko'nglimning ardog'i, qalbim suyangan tog'i, xonadonim chirog'i, baxtliman shu payt. Tangri bergan boyligim, qoshi kamon yoyligim, o'zimni chiroyligim, baxtlisan ay. Tangri bergan boyligim, muhabbati soligim, o'zimning vafoligim, baxtliman shu payt. Baxtlisan ay, baxtlisan ay. Hayot yo'llaring men bilan bog'laganida, baxtlisan ay, baxtlisan ay. Afsuslanmaysan meni tanlaganingga. Sabah hazırmazda, olmasın desang hasta, baxtlisan ay. Kim bor mendek baxtiyor, umr bo'yi baxtga yor, begim aytaman takror, baxtliman shu payt. Baxtlisan ay, baxtlisan ay. Hayot yo'llaring men bilan bog'laganida. Baxtliman shu payt, baxtliman shu payt. Afsuslanmayman sizni tanlaganimga. Baxtli oilamda baxtliman shu payt. Baxtlisan ay, baxtlisan ay. Hayot yo'llaring bilan bog'lagan. Baxtlisan ay, baxtlisan ay. Hayot yo'llaring bilan bog'lagan. Lay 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 lay. Hayot yo'llaring bilan bog'lagan. Lay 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 lay. Mana azizlar, endi esa hurmatli kelin-kuyovlarimizni taxtlariga, joylariga o'tirishga ruxsat beramiz. Marhamat. Assalom deb sizlarga salomimni yo'lladim. Assalom deb sizlarga sog'lik, omon tiladim. Salom so'zi muqaddas, salom o'zi muqaddas. Tog'a hala hammaga, salom bo'lsin hammaga. Ukraina Tojikdan, O'zbekiston Turkmandan, yaqin yiroqdan, Istanbulning barcha turoqdan tashrif buyurgan mehmon va mezbon, hazrati inson, Allohning farzi yo'q, insonning qarzi bo'lmish salomimni yo'llagayman. Assalomu alaykum. Uzoq va yaqindan kelgan aziz mehmonlar va mezbonlar, shuh yigit qizlar va aziz davramiz qatnashchilari. Mana bu oqshom Istanbul shahrimizda biz Royal Düğün salonida Qurbonnazar akamiz va Muhabbat opamiz Jamliyevlar xonadonida, Xayr akamiz va Qizbol opamiz Qilichlar xonadonida katta to'y, katta tantana. To'yimizning sababchilari bo'lgan farzandlari Otabek va Kamilaxon. Sizlardan shaxsan o'z nomimdan, san'atkorlar nomidan, qolaversa Turkmaniston shahrimizdan sizlarni video kamera orqali tomosha qilib, sizlarning baxtlaringizni chin dildan tabriklab o'tirgan barcha qaynoqarindoshlaringiz nomidan chin qalbimdan tabriklayman. Shunday baxt topingki, topgan baxtingiz o'zlaringga emas, hammaga yoqsin. Baxtingizga qaragan baxtiyor odamlar orqangizdan havas bilan qarasin. Moli mulk bevafo sohibiga qarab. Sulaymon davrati ko'rinadi kam. Shukr qilib yaratgan berilmasidan g'am. Bersa Xudo berar, boshqasi bekor. Ketdi qancha boylar, o'tdilar g'ani. Osmon hamon o'sha, ustini qana. Ko'rmaganning yomon bo'lar ko'rgani. Bersa Xudo berar, boshqasi bekor. Nasib qilsa kelar shomi yiroqdan, nasib etmas ketar qoshi qovoqdan. Baxt davlat izlama aslo yiroqdan. Bersa Xudo berar, boshqasi bekor. Shodliklarim sig'may ketar tanamga. Bolam deya kirib kelsam xonamga, farishtaga o'xshar demam aslidan, farishtalar o'xshar mening onamga. Kerak emas tilla yuzar onamga, kerak emas qanotli por onamga. Shu sababdan farishtasiz deya olmayman, farishtalar o'xshar mening onamga. Ana endi aziz mehmonlarimiz, har narsaning ochilishi bo'lgani kabi bugungi kechamizda bo'layotgan jiftimizning baxt to'ylarini ochib berishini tabrik so'zlarini hurmat ehtirom bilan Boymurod tog'asi hamda Hayitmurod bobosi kelingizlar tabrik so'zlarini sizlardan eshitmoqchimiz. Kelib o'zlaringizning ajoyib dil istaklaringiz bilan bugungi kelin-kuyovlarimizning baxt to'ylarini ochib berishga ruxsat bermoqchimiz. Taroziga tosh bo'lgan, qarindoshga qo'sh bo'lgan, kelin topish sizdan degani, xarajati bizdan degani, to'yni boshlash sizdan degani, to'yni ochish bizdan degan bobojonlari xush kelibsiz, to'ylari muborak bo'lsin. Assalomu alaykum uzoqdan va yaqindan kelgan aziz Mehmonlarim, mezbonlar. Mana bugun nevaram Kamila bilan uning yo'ldoshi Otabeklarning nikoh to'yi, to'yini men ham o'z nomimdan, oilamiz nomidan, butun Qizildiq el nomidan tabriklayman. Bularga baxt, saodat, kelajak ishlarda kattadan katta muvaffaqiyat tilayman. Shu ular ham tayyor javonda katta yigitlar bo'lib, shunday buyursin. To'yda ham ochiq e'lon qilaman. Nevaram to'y qo'shqabni qo'shqa baxtli bo'l. Nasib bo'lsa to'yim to'y bo'lsin. Ay, rahmat, sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Nasib bo'lsa sizlarning xonadonlaringizda ham shunday to'ylar ko'payaversin deb qolamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahdan qochadi shayton. Barchamizni Allohim asrasin, dasturxon boshida duo asrasin. Ruxsat eting, ruxsat eting azizlar. Sizlarning biroz qarsoqlaringiz ostida, san'atkorlarimizning jo'shqin qo'shiqlari ostida bugungi to'yimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Endi esa hurmatli kelin-kuyovlarimiz, sizlarni joylaringizga o'tirishga ruxsat beramiz. Marhamat. Hurmatli kuyovtura Otabek, kelinoyimiz Kamilaxonni hurmat izzat qilib kelgan do'st yo'llari, ota-onasini hurmat izzat qilib kelgan qavm qarindoshlari, barcha barchalaringizni ko'rib turganingizdek davramizdagi keng yozilgan stollar boshiga o'tirishga ruxsat beramizda barchalaringizga yaqinli ishtaha tilaymiz aziz mehmonlarimiz. Boshingizni baxt egibdi, g'am egmasin. Biring suluv, biring polvon, kez tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringga bo'ylaring, qitliq bo'lsin bugungi baxt to'ylaring. Baxt qasrin qirmoq bo'lsang, omad yo'lga yo'lasin. O'tib ketgan bobolarning pak ruhlari qo'llasin. Do'stlar ko'rib sizni doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin. Azizlar, bilasizlarki, har bir to'y qo'shiqsiz, kuysiz o'tmaydi. Shuning uchun bugungi baxtli kelin-kuyovlarimizning baxt to'ylariga o'zining jozibali qo'shiqlari bilan, dilrabo ovozlari bilan bizning Turkmaniston xalqimizning Ko'ydandog' atrofida o'z san'atining ovozi sohibi bo'lgan Shozamonjon Ochilov hamda Oliya Penjiyeva sizlarning xizmatlaringizda bo'ladi. Yana birgalikda qarshimizda turgan mana bugun kameradan Madina studiyasi Rashid ukamiz va Bahrom ukamiz, yana kasbdoshim ukam Eshtemir ukamiz bilan birgalikda hamda Gulbahor opa sizlarning xizmatlaringizda bo'lamiz. Oppoq libos yarashibdi bo'ylaringizga, qayma qarindosh keldi to'ylaringizga. Allohdan so'rayman, nur yog'dirsin uylaringizga. Shozamonjon Ochilov, Oliyaxonim Panjiyeva xizmatdadir to'ylaringizda. To'ylar muborak bo'lsin. Ey rahmat, to'ylar muborak bo'lsin. Kelin-kuyovimiz baxtli bo'ling. Baxt tilaymiz, omad tilaymiz. Mehmonlarimizga to'ylar muborak bo'lsin. Ishtingiz ochiq qolsin, to'ylar qutli bo'lsin. Allohjon hamisha Turkman elimda to'ylar ko'p bo'lsin, to'ylar to'y bo'lsin Allohjon. Barcha qo'shiqlarimiz siz aziz mehmonlarimiz uchun davom qilamiz. Bugun meni xizmatimda o'sha boylar. Her yetmeyin olmadı. Thank you. Seni sevib qoldim. Nima bo'ldi? Menga nima bo'ldi? Seni ko'zlaring meni rom etdi. Qizg'aldoqim, sen ardog'im, ovunchog'im, qizg'aldog'im. Soy bo'lib, soydagi turi oy bo'lib, qoshiga qaray, qoshiga, ortiga qaray, yoy bo'lib. Sen kulayapsan, men yig'layapman. Sen sevmayapsan, men sevmayapman. Sen sevmayapsan, men sevmayapman. Xato o'tdi, aytchi kimdan kimdan. Bahor kelib, jiyda gullaganda, asal ari qo'nar ekan gullarga. Mayli manda, mayli sanda, xato bo'lsa bo'lar ekanda, lekin jonim o'zing baribir o'charsan-da. Aylanib, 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 yalli, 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 yallola. Xaritam mani devonalar etma, farishtam mani begonalar etma. Xaritam mani, farishtam mani, begonalar intizor etma. Xaridam mani begonalar etma. Mana, to'y bugun. Yoshlar baxtli bo'ling. Taralar kuy bugun, ikki dil baxti uchun aytiladi yor yor. To'y bugun, bir shirin o'y bugun, ikki dil havasda dillarda bahor. To'y bugun, taralar kuy bugun, ikki dil baxti uchun aytiladi yor yor. To'y bugun, bir shirin o'y bugun, ikki dil havasda dillarda bahor. To'y to'y bugun bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin oy. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra kelinchak qo'shiroy. To'y to'y bugun bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin oy. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra kelinchak qo'shiroy. To'y to'y bugun bizda to'y, ikki yoshda ajib shirin oy. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra kelinchak qo'shiroy. To'y to'y bugun bizda to'y, kuyov to'ra kelinchak qo'shiroy. Kuyov to'ra kelinchak qo'shiroy. Kuyov to'ra kelinchak qo'shiroy. Bugun bizda to'y. Maşallah. Bugun xizmatlarida o'ylab nejeydi. Yomg'irlarda ko'rinmasin ko'z yoshi. Yomg'ir yog'ib yuzlarimni silar edi, silar edim, yor sevgimni bilar edi. Xayrlashmay bir so'z demay ketar endi. Bakıyoruz beraber. Sen Yeah. Canım aldı. Yüreğimde fakat kızım çayların, boylarından kızım seni aynanin. Hayallarda sevgi ertegimizde, men çıraylı melikege aylanin. Yüreğimde fakat kızım çayların, boylarından kızım seni aynanin. Hayallarda sevgi ertegimizde, çıraylı melikege aylanin. Küçük ara sevgen yaramın, küçük ara, küçük ara, küçük ara balon yaramın, saçı kara, saçı kara, saçı kara koşma yaramın, ben üçünü yaratmış Allah. Küçük ara, küçük ara, küçük ara sevgen yaramın, küçük ara, küçük ara, küçük ara balon yaramın, saçı kara, saçı kara, saçı kara koşma yaramın, ben üçünü yaratmış Allah. Küçük ara, küçük ara, küçük ara sevgen yaramın, küçük ara, küçük ara, küçük ara balon yaramın, saçı kara, saçı kara, saçı kara koşma yaramın, ben üçünü yaratmış Allah. Küçük ara, küçük ara, küçük ara sevgen yaramın, küçük ara, küçük ara, küçük ara balon yaramın, saçı kara, saçı kara, saçı kara koşma yaramın, ben üçünü yaratmış Allah. Гуляли с тобой и вели вдвоем, стояла береза, красная как наш дом, и в доме вокруг стоял наш камин, пила он огнем, и видел сон, и любовь, и сон я тебя найду, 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 крепко обниму, буду нежно целовать, целовать тебя, крепко, крепко обнимать. И любовь, и сон я тебя найду, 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 крепко обниму, буду нежно целовать, целовать тебя, крепко, крепко обнимать. А любовь моя, страсти, что ты со мной, или страшный сон, у тебя увидел, ни на миг лик я, как висит без тебя, если меня над глаза, вот приемный всегда. И любовь, и сон я тебя найду, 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 крепко обниму, буду нежно целовать, целовать тебя, крепко, крепко обнимать. И любовь, и сон я тебя найду, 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 крепко обниму, буду нежно целовать, целовать тебя, крепко, крепко обнимать. И любовь, и сон я тебя найду, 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 крепко обниму, буду нежно целовать, целовать тебя, крепко, крепко обнимать. И любовь, и сон я тебя найду, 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 крепко обниму, буду нежно целовать, целовать тебя, крепко, крепко обнимать. Canıma ayran. Ceylan, köngülüme beni sevgime. mani caylan. Dillerim mani, dillerim mani bayran. Canıma ayran. Varmadı kastım cana, varmadı kastım cana. Aşkıma düştüm, öldüm, kıydım yana. Hey, gözler ottan yanar, gözler ottan yanar. Çırayda sen alma encir anar. Yok mani kastım cana, yok mani kastım cana. Vururum sevgim aşkar kılma sana. Gözüm ottan yanar, gözüm ottan yanar. Ah mani yaxshi ko'rgan nevam anar. Ceylan, gönlüme mene, sevgime mene ceylan. Dillerim mene, dillerim mene bayram. Canıma ayran. Ceylan, gönlüme mene, sevgime mene ceylan. Dillerim mene, dillerim mene bayram. Canıma ayran. Hey! Yüzüme yılları damar, yüzüme yılları damar. Yolunda gülsüm sabrım sabrım yanar. Öldüme kıydım ana, öldüme kıydım ana. Derdime damar gel gel bana bana. Yüzüme yağmur damar, yüzüme yağmur damar. Yolunda gözün sabrın sabrın yanar. Öldüğünü kıydın ana, öldüğünü kıydın ana. Derdine derman olayım sana sana. Ceylan, gönlüme mene, sevgime mene ceylan. Dillerim mene, dillerim mene bayram. Canıma ayran. Ceylan, gönlüme mene, sevgime mene ceylan. Dillerim mene, dillerim mene bayram. Canıma ayran. Uzun, Kaynasın eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, ah dillerini yesinler. Yaxşımısınız? Qaysi tashang? Ay, Yoshligimga Shit, Rahmat. Bo'lingizlar deymiz-u, hurmatli aziz mehmonlar. Bu oqshom davramizga to'y egalari tomonidan va Guljon yangasi tomonidan prizlarimiz bor. Ana o'sha prizlarimizni davramizni to'ldirib o'ynagan sho'x yigit qizlarimizga taqdim etamiz. Davramizda qo'shiqlarimizga xos va mos qilib o'ynagan aziz mehmonlarimizning ismlarini tuzsamda kelib prizlarni olib kelishini so'raymiz. Marhamat qilib birinchilar qatorida aziz mehmonlarimiz Zebo bolasi, Dila xalasi, Ferozaxon opasi, Medxon Nurulloh sizlarni prizga taklif qilmoqchimiz. Takroran ismlaringizni zikr etmoqchiman. Zebo bolasi, Dila xalasi, Feroza opasi, Medxon hamda Nurulloh mehmonlarimiz, san'atkorlarimiz chiroyligina sozlar ostida ismlari zikr etilgan mehmonlarimizni taklif qilamiz. O'yna, qani? Davramizda bizga chiqqan mehmonlarimiz salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Endi esa aziz mehmonlarimiz, mana shu yerda kelinimizning Ay rahmat, sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Tashna qaflar zavqqa to'lib, qora ko'zlar jildigan. Bir-biriga orom bergan dilsiz kimsa yo'q ekan. Biz yuzma-yuz turar ekanmiz. Shunday go'zal dam bilan qutlaymiz kelinoyimiz va o'tiramiz sizni bugungi baxt to'ylaringiz bilan. Değerli misafirlarimiz, şimdi ağzımızı tatlandıralım, sonra oyuna devam edelim. Hurmatli kelin-kuyovlarimiz, sizlar uchun hayajonli daqiqalar yetib keldi. Sizlarni o'rtaga olamiz. Kelingizlar, hurmatli kelin-kuyovlarimiz, davramizga shirinlik tortlar pastalar kelsin. Kimnidir kutamiz, ma'lumot qilamiz. Kimgadir kulamiz, kimga kuyamiz. Gohidan kimda turamiz. Bu mishkinlik dunyoda maqsading nima? Qanchasi mol dunyo talashi. Yotig'da tuproqqa qarshi. Yaxshilik yo'lidan adashib, odamlar dunyoni talashmaydi. Ikki ko'z tuproqsiz to'lmagan, qolmaydi dunyoda bo'lmagan, hech kimga vafosi bo'lmagan. Odamlar dunyoni talashmaydi. Iskandar dunyoni oldi-ku, ondan ham barchasi qoldi-ku. Bir-biringiz bilan ishlashib, odamlar dunyoni talashmaydi. Mehrdan har kungi zimiston, mehrsiz har kungi guliston, borar joyimiz qabriston. Odamlar dunyoni talashmaydi. Arkadaşlar pastamız gelsin lütfen. Onajonim bog'idan oppoq kaftaru ichdim. Baxtiyor xonadonga baxti bor kelin tushdi. Bir qizi ikki bo'ldi. Qaynonam qaynotaning to'liq ay kelib boqdi. Bog'i butun xonaning kelin turor egib bosh. Qabul aylan salomni, charlan qayni qarindosh. To'y buzg'usi sanamni, kelinchak kelinchak, tinchim buzsin ingalar. Ertami kech belinchak olib kelsin yangalar. Davramizga shirinli tortlarni olib kelingizlar, aziz mehmonlarimiz. Mana shu yerda bugungi baxtli kechamizning baxtli juftlarini albatta telefon orqali, sotsial media orqali Turkmanistonda yurgan ota-onalaringiz albatta izlashadi. Mana shu Istanbul shahrida barcha Turkmanistonda izlayotgan, telefonda, sotsial mediada izlayotgan ota-onalara biringizga kelin muborak bo'lsin, biringizga kuyov muborak bo'lsin. Xonadoningizda doimo to'ylar ovozi yangrayversin deymiz. Aziz to'y egalari, yana bir marta to'ylaringiz muborak bo'lsin deymiz. Mana Turkmaniston shahrimizda video qancha orqali tomosha qilib, sizlarning baxtingizga baxtlar tilagan Otabekjon, sizning ona otangizga, sizning nomingizdan kichkina savg'a salomlarimizni yo'llab qo'yamiz. Allohga yolvardim, yigit boshim egmagan, bu dunyoda jannatim onamga dard bermagan, bu dunyoda davlatim otamga dard bermagan, yoshimdan o'ssa ham, soch soqoli o'ssa ham, mayli meni so'ksa ham otamga dard bermagan, o'zi yemay yedirgan, o'zi kiymay kiydirgan, musofirchilik nonini yeb yurgan otamga dard bermagan, onam ko'zidan tomcha yosh, yurak bog'rim ezadi, ota-onam go'shini bugun oqsoch bezadi. Alloh menga imkon berib, duolarini olib qolay, o'zim o'tgan o'g'il bo'lib, hajilariga olib qoray. Marhamat, davramizga shirinliklarimiz kelsin. Mana shu yerda Kiyoturaning Azamat akasi tomonidan ham 200 TL davramizga kelib tushdi. Shirinlik tortlarini olib kelingizlar. Guldiroz qarsaklar ostida oshlari, Kiyoturaning oshlari yoniga kelingizlar. Kiyoturani yolg'iz qo'ymangizlar oshlari. Mana shirinlik tortlari boshiga kelingizlar. Guldiroz qarsaklar bilan qo'llarini birgalikda olishib, baxtli kechamizning baxtli kelin-kuyovlari. Marhamat kelin-kuyovlar, shirinliklarimizni kesib bir-birlaringizga yedirib qo'yasizlar. Aziz kelin-kuyovlar, hayotingiz ushbu to'rtdek go'zal bo'lsin. Ustidagi gullardek ochilib tursin, shampanskidek omoz bo'lsin. Doimo do'stlaringizni sevib-sevilib yashangizlar, baxt to'ylaringiz xitna muborak bo'lsin. Yo'qchilik ayolga emas, erkakka kelar ekan seziladi. Dardu hasrat yer ekan ko'ngil to'rini. Ko'z yechib yummaydi zamin sho'rini. Ba'zan murda ham topolmay qolar ekan yo'lini. Yo'qchilik yiqitar, yigit zo'rilar. So'zing ham o'tmay qolar ekan goh. Qochishadi oshna og'ayni seni ko'rgan choq. Qani ishongan bor, suyangan tog'. Yo'qchilik yiqitar, yigit zo'rilar. Omad yo'q atalaga ham o'tmaydi tishi. Yo'qlab kelmas ekan bir yaqin kishi. Nomardu pastkashlarga tushadi ishi. Yo'qchilik yiqitar, yigit zorilar. Yigit yiqilsa nopok xotin ko'rar. Ko'rmaganning ko'rgani qursin jo'rar. So'rasang bandadan emas, Xudodan so'ra. Yo'qchilik yiqitar, yigit zorilar. Iloyim baxtimizga yigitlarimizning oyoqlariga tosh tegmasin deymizda qadahlarni suzamiz. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni. Dunyodan sevgining borligi uchun ko'taring do'stlarim ushbu qadahni. Kelin kuyovlarimizning sog'ligi uchun. Marhamat. Oxirgi sevinchlar sig'may qalbga. Nozanin o'ynagan noz qilmoq cho'q. Beminur qadahlar ko'tarilsin yana. Kelin kuyovlarning baxt to'ylari uchun. Mana endi hurmatli kelin-kuyovlarimiz, kelin-kuyovlarimiz nomidan bugun to'yimizdan avaylab kunini qutlaydigan kuyovlarimizning oshnasi, kelinoyimizning kuyovlari bo'lsa kerak, Behruzjon, davramizda bo'lsangiz keling. Kuyovlarimizning oshnasi, kelinoyimizning kuyovlari bo'lsa kerak. Mana shu yerda marhamat, Behruzjon, bugun tavallud kuningiz ekan. Tug'ilgan kun muborak bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin, iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Hamda mana shu yerda Hosila singlimiz. Albatta shirinlik tortlarni Behruzjon o'rtaga kelasiz. Kelin-kuyovlarning yoniga birgalikda sizga shirinlik tortlari. Chin yurak so'zlarim sizga payvastan bir asr yashadim, yana bir asr havoyi kuningiz muborak bo'lsin. O'tiringiz yarashib taxtga, erishingiz eng oliy baxtga. Ko'z tegmasin iloyim sizga, baxtlaringiz muborak bo'lsin. Yaratgan Allohim har daqiq qo'llari, yomondan asrab yaxshiga yo'llari, yaqinlar baxtiga sog' omon bo'ling. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin deymiz u hurmatli Behruzjon. Mana bugun kelinoyimiz va kuyovlarimiz nomidan sizga sovg'a salomlarini topshirib qo'yamiz. Marhamat. Marhamat. Kelinoyimiz va kuyovlarimiz nomidan sizga sovg'a salomlari. Baxt topingizlar, xushxabaringizlar deymiz. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Tabriklayman. Salomat bo'lingizlar. Rahmat sahnalarimiz. Mana endi kelinoyimiz va kuyovlarimiz uchun atalgan nikoh yuzuklarimiz. Marhamat, opajonim, tabrik so'zini sizdan eshitamiz. Otayim kerak yigitga, enayam kerak yigitga, davlat ham kerak yigitga, savlat ham kerak yigitga. To'yingizda mana shunday bosh bo'lgani opayim kerak yigitga deb opajonim tabrik so'zi olamiz, sizdan eshitamiz. Ukam Otabek, keling Kamila, bugungi baxt to'ylaringizni tabriklayman. Hamisha baxt bo'lingizlar, sizlardan tabassum ayirmasin. Qani, marhamat, kelin-kuyovlarimiz. Nikoh uzuk topib yorning qo'liga. Kirayapsiz yangi hayot yo'liga. Niyatimiz shirin turmush quringlar. Oq fotiha tilaymiz. Baxtli bo'linglar. Nikoh uzuk muborak bo'lsin. Oshxona, Gulroz, qarsaklar bo'lsin, qani. Salomat bo'linglar. Sog' bo'lingizlar, bo'lingizlar, baxtli bo'lingizlar. Baxtli xonadonimizning baxtli kelin-kuyovlarimiz davrani kengroq olamiz. Hurmatli kelin-kuyovlarimiz, bugundan e'tiboran Turkmaniston xalqimizning yangi bir oilasiga nom oldingizlar. Ilohim Turkmaniston xalqimizga eng bir ko'radigan oilalardan biri bo'lingizlar. Yana bir marta to'ylar muborak bo'lsin. Baxtli bo'lgaysizlar. Baxtli bo'lingizlar. Zo'r qasam tabrik so'zini kelinoyimizning Asilaxon singlisidan eshitamiz. Rahmat. Rahmat. Opajonim Kamila, jizdam Otabek, nasib bo'lsa baxtli bo'lingizlar. Shu bir to'ylarimizda o'tirmamiz, keyingi 5 kunlarimizda o'tirmoqni nasib qilsin Allohjon. Hem güçlü, baxtli olup en zor günlerimize böyle geçsin de. İnşallah mutluluklar dilerim. Sizleri çok seviyorum. Qani san'atkorlar sizmisiz? Sovg'a salomlarni topshirib qo'yamiz. Hosilaxon singlimiz tomonidan oltin bilaklik. Guldastalar Otabekjon tomonidan topshiriladi. Hech bir yoqim chang yo'q edi xonada, ko'nglim taskin topar edi go'zal singlim yonida. edi xonada, ko'nglim taskin topar edi. Iltimos, qarsaklar bo'lsin mehmonlarimiz. Bugun uydan singlim ketar, yor yor bilan, yor bilan yelkasida iffat. Singiljonlar, salomat bo'lingizlar. Mana endi kuyov to'raning oshlari shu yerga kelasiz. Keling singlimiz, dugonasi, oshlari sizni ham kelingizlar. Tabrik so'z navbatini sizlardan eshitamiz, marhamat. Ashlamatek. Vaqt o'lmak. Hamma to'ylarda ishtirok etib nasib qilsin. Do'stim, umr mutlaqlar tiladim. Rahmat. San'atkorlarimiz chiroyli asboblar ostida chormalasi. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar deymiz. Davrani kengroq olib, kelin kuyovlarimizni baxt saziga va ustiga chorlab qolamiz. Hozir aziz mehmonlarimiz, ikkita vals bo'ladi. Birinchi vals faqat kelin kuyovlar, hech kim chiqmasin. Ikkinchi vals arkadoshlari sizlarni da'vat ediyoruz. You set the pace, 'cause I'm not Baxtli bo'linglar. Ana endi ikkinchi valsimizga hurmatli arkadaşlar, sizlere de davet ediyoruz. Arkadaşlarımız sizler uchun. Yoshlarimiz baxtli bo'ling. Yoshlar baxtli bo'linglar. Yoshlarni qo'rqinchlar. Bugün hava juda quvviy, ko'rasim kelyar azizim seni. O'sgan shamol chaqiryor bizi, qo'shishmagan ikimizi. Abaniyan aykındım seni. Özgen şimal çağırıyor bizi, susmadan ikimizi. Yazar bir yok koşamadım sana bir. Barayım yanına basmağına al kucağına beni. Kırgınlık bir üşüyen alayım deminden beni. Susadım yansın kandırsana beni. Koy bilsinler sesleneyim söylerim seni. Barayım yanına basmağına sevgilim beni. Kırgınlık bir üşüyen alayım deminden beni. Susadım kandırsana sevgilim beni. Koy bilsinler sesleneyim söylerim seni. Bu akşam al kucağına beni, kızgınlık bir işleyen alayım deminden beni. Susadım kandırsana sevgilimden beni. Oy bilsinler sesleneyim söylerim seni. Vay vay bilsinler. Sağ! Qanday olmalı uchun. Mehmonlar uchun. Ellerim Erkekine kızlar. со мной, потанцуй, смотри рукой. Танцуй со мной, потанцуй, смотри рукой. Танцуй со мной. Танцуй со мной, потанцуй, смотри рукой. Танцуй со мной, потанцуй, Ey rahmat, oshna do'stlarimizga rahmat, to'ylari muborak bo'lsin. Ey rahmat, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar azizlar. Mana hurmatli aziz mehmonlar, to'yimiz ham yakunlab qoldi. Otabek va Kamilaxon singlimizni, Qurbonnazar akamiz, Muhabbat opamiz Javziyevlar xonadonini, To'yla akamiz, Qizbolay opamiz Qilichlar xonadonini hurmatlab kelgan barcha aziz mehmonlarga kattadan katta rahmatlar aytamiz. Kelin kuyovlarimizga duo berish uchun davramizga Bobomurod akamizni hurmatli to'y mikrofoniga chorlab qolamiz. Hurmatli mehmonlarimiz, bugungi kelin kuyovlarimizning baxt to'ylari ko'rib turganingizdek juda-juda ajoyib qiziqarli o'tdi. Ana endi mana shu to'yimizni jamlagan holda kelib bitta duo bersangiz, duo olgan omondir, qarg'ish olgan yomondir. Duo bilan el ko'karar, yomg'ir bilan yer ko'karar deyishadi. Marhamat qilib duo uchun. Bobomurod akamiz, keling kuttirmasdan gurillatib bir duo berib ketasiz. Keling aziz mehmonlar, qo'l ochaylik duoga. Iltijomiz shu onda yetib borsin Xudoga. Hayotdan mehr topib baxtli bo'lsin ikki yosh. Sevgisiga bir umr ahli bo'lsin ikki yosh. Rohati nasib etsin barcha ota-onaga, har xonadon aylansin. Ishqobul akasi, keling duo bersangiz. Bugungi kelin kuyovlarning baxt to'ylari juda-juda ajoyib, qiziqarli o'tdi. To'yimizni jamlabdi, chiroyligidan baxtlar uchun duo bersangiz. Assalomu alaykum uzoqdan va hurmatli mehmonlar. Mana bugun Otabek bilan Kamilaning to'yi qo'sha qarsin, bor bo'lsin. Hamma xizmat qilganlarga rahmat. To'yimizni yakun deb e'lon qilamiz. Rahmat, hammaga rahmat. Baxtli bo'lsin, yashab. Rahmat. Rahmat. Sizga ham aytganingiz bajo kelsin. Endi esa mana shu yerda bugungi kelin kuyovlarning baxt to'ylari uchun to'yimiz boshidan oxirigacha o'zining ma'yus ovozlari bilan barchani o'rtadan lol qoldirib o'ynatgan Shozomon Ochilov, Olina Tenjeva hamda klavishda mana shu yerda Omrat, san'atingizga san'at, ovozingizga ovoz baralla qo'shilaversin demas. Yana shuning bilan birgalikda kamerada Madina studiyasi Rashid akamiz va Bahromjon akamiz birgalikda Eshtemir va Bank bugun sizlarning xizmatlaringizda. Yor-yor sodasi ostida azizlar kelin kuyovlarimizni o'z xonadonlariga jo'natib qo'yamiz. Yana shunday yaxshi to'ylarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Soyamman ardingdan ergashgan, yostig'ingla dilim dardlashgan, dektorman to'yingni o'tkazgan, unutma osonmas bizlarni. Endi esa mana shu yerda hurmatli kelin kuyovlarimiz, kelingizlar, hozir gul bazmi ham bor ekan. Davramizga Xo'ja Tutunning uylanmagan bo'ydoq yigitlari hamda kuyovga chiqmagan suluv qizlari sizlarni taklif qilamiz. Gul bazmini o'tkazamiz. Keling, hurmatli kelin kuyovlarimiz, o'rtaga olamiz sizlarni. Marhamat, kuyovturamiz Otabekning Bo'ydoq oshnalari, kelinoyimiz Kamilaning turmushga chiqmagan go'zal qizlarimiz. Kelingizlar, kelinoyimizning gul otish marosimi uchun sizlarni davramizga chorlab qolamiz. Kelingizlar, kelinglarimiz mana shu yerga Bobur akasi. Bobur. Keling, marhamat, Boburing siz ham. Baxtli olsun, nasib bo'lsa yaxshilarimiz bo'lsin, nevaralar chiroyli bo'lsin. Nasib bo'lsa shularning nasib bo'lsa keyingi yilda o'sha nevara to'ylarini nasib qilsin, yoshlarimiz bo'lsin, baxtli bo'lsin, nima niyat qilgan bo'lsa niyatlar yetsin. Allohu amin. Amin aytganingiz kelsin. Keling. Kelinglar, mana shu yerga kelasiz. Davramizga bo'ydoq yigitlarimiz, kuyovga chiqmagan sinoq qizlarimiz. Kelingizlar. Gul bazmini o'tkazamiz. Kuyovturamizning bo'ydoq yigitlari. Marhamat, kelingizlar. Kelinoyimizning turmushga chiqmagan go'zal qizlarimiz. Bormi davramizda? Mana yigitlarimiz keldi, qizlarimiz, sizlar ham armonda qolmangizlar, kuyovga chiqmagan qizlarimiz. Tayyormisiz? 1 2 7 ketdi. Tabriklayman ukamiz. Ismingiz nima edi? Shermuhammad, tabriklaymiz. Nasib qilsa eng uzog'i 6 oy icharisida mana shunday baxt to'y qilish sizga nasib etsin debizda kelin-kuyovlar uchun ikki og'iz shirin so'z eshitamiz. Ukam Otabek, kelinimiz Kamila. Kamila, sizlarga baxt, uzoq umr, turmushingizda kattadan katta baxt tilayman. Inshaalloh hech qachon güler yuzingiz so'lmasin. Hamisha to'ylarda qatnashadi. Nasib bo'lsa o'g'il qizingiz ko'p bo'lsin. Yomonlik ko'rmang. Hamisha shunday baxtli to'ylarda qatnashmoq nasib qilsin. Rahmat. Aya rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Nasib bo'lsa sizning ham to'ylaringizda xizmat qilish nasib qilsin. Ana endi yor-yor taronalar ostida keling, kuyovlarimizni baxt uyiga jo'natamiz. Yoshlarimizga baxt tilaymiz. Baxtli bo'ling, baxtli bo'ling. Yangi qo'shiqlar bilan davom qilamiz. Yoshlarimizga baxt tilaymiz. Kelin-kuyovimiz baxtli bo'ling. Hay hay ulam jonim bilan, ulamchi qizlar yor. Hay mashallah. Hay hay ulam jonim bilan, ulamchi qizlar yor. Hay mashallah. Kelin de altı olacak, kuyov qolsin.